Assalomu alaykum. Hakiki katta ishqbozlari. Akalar endi hozir bozorlar olib charchab, endi ketaman deb, yana bitta alamazoni keldi. Bilmayman, Amerikadagi New Yorkmi, Hindistonmi, Dubay qaysi shahardan bilmayman, va keldi. Bobom yo'qotganlar bo'lsa chiqsin. Bitta ko'rsataman. Bilmaydi nima ekan. Akalar mana chinni. Qo'shtig'i, ona sharoitlar birorta yaxshi modal ham bo'lsa, shuni jiplesilari ballari chiqaveradi. Bitta ko'ring. Mashalloh, ana uni qarang. Janavarni qarang, chiroyligini qarang. Ana uni qarang. Ana mamasa. Akalar shuqollar bo'lsa, bular olib kirib ketamiz uyga. Egalari chiqmadi. Videolar momalar bitta bo'lib, "Ey rahmat" deb qo'yaveringlar.